Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Shohona darvozalaridan ko'rsatishda davom etamiz. Chunki shohlar ham juda ham ko'pda zakasi. Ikki bizbobidan ko'rsatgan Azizxon degan insonlar uchun usta Sovutxon akani, Abdul Bostakani sexlarga yetib kelganmiz. Kelavering sizlar bo'ldi endi. Hammani yaxshi taningsizlar. O'kani ham lekin anchadan bir ko'rishmaymiz. Charchamasiz? Rahmat, charchamadim. Assalomu alaykum avtoolam obunachilari. Xullas, obunachilar. Ozgina chekinishdan keyin mana sizlarga darvozalarni cho'tkilar. Yangiliklar, xudo xohlasa. Bombalarni bekorga shoxona deganim yo'q. O, narik tarafidagilar shoxlar uchun cho'tkisini tayyorlangan. Ha, u tag'in xafa bo'lmaydi. Videoni ko'rib turgan insonlar hamma shoxona kelar. Darvozaning nomi shu. Darvozaning nomi shoxona darvoza. Chiroyli bo'lgani uchun shoxona deganmiz. Bu yerda hali qanaqangi pastli, balan degan narsa yo'q. Xullas, ustaki inshaalloh har doimgidek dastavkalarimiz O'zbekiston bo'yicha. Dastavkamiz 12 viloyatga besplatni xudo xohlasa O'zbekistonda. Qo'shni respublikalardan Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istondan bo'lishadigan bo'lsa, telefon qilishsa, kelishadigan joyda ozgina rasxodli joyda uni maslahatlashib, olib o'tib ustunobga qilib beramiz. Endi u ham qanaqa bo'ladi? Mana Qozog'istondan patfichkilar Qirg'izistondan ko'rishadi, rahmat. Netralkagacha yetkazib berishadi, akalar. Netralkagacha besplatni yetkazib beramiz. Undan yo'q, endi ozgincha choy-choy gaplashadigan joyda. Xo'p, sizlarni ham ko'p kuttirmaymiz. Akalar, syomkalarni boshlaymiz. Xotirjam zakas qilaverasizlar. Video davomida uzr so'raydigan insonlarimdan so'rab o'tib ketaman. Nimaga? Chunki men okani o'llarga menga bir hafta oldin qo'ng'iroq qilishgan. Haqiqatan bir haftadan keyin kelyapman. Sizlarni darvozangizni ozgincha kutilib qoldi, chunki syomka qolishimiz kerak edi, akalar. Shuning uchun diqqat bo'lmaysizlar, akalar. Ming bor uzr. Inshaalloh darvozangizni bitgan darvozangizni ham ushlab turishdi. Xo'p, mana ko'rayotganingizdek, darvozalar akalar hammasi tayyor. Usta birovchdan boshlab ketaveramiz-a. Biz qaysidan boshlaylik? Shu birovchdan shunday ketaveramiz, aka. Bo'laveradi. Xo'p. Endi nomini o'zgartiramizmi? Samarqand darvozani, aka. Nima deysiz? Bu endi Samarqand darvoza desa hamma tushunadigan bo'lib qoldi o'zi. Xohlasa nomini o'zgartirib ham qo'yaveramiz, farqi yo'q unda. Shohona Samarqand darvoza. Samarqand darvoza. Xo'p, darvozamiz haqiqatda shohona bo'lgan, ammo oldingilardan Samarqand fasondan ozgina o'zgarishlar kiritdikamiz bunga. Bu darvozamiz, xo'p, Andijonga zakaz bo'ldi. Vodiyga. Qavatli variant. Akalar, inshaalloh, mana ko'rayotganingizdek, chiroyli qilib yozuvlarni ham tushirib berishgan. Yozuvlar qilingan. Xohlasa talabga qarab turib yozuvlarni yozib beraveramiz. Yana eng zo'r joyiki, buni hozir ikkita yonda tombasi bor. İkide yönde tebesi tombası var. Şimdi tombasını içkere kırgızdık bunu. 20 santimetre. Ne mi üçün? Yani hem şu ona vid birişlik üçün de. Haa, sıfat üçün şu ne kadar vid birdiyiz. Haa, o zaman o kakan diye bana kılışmasın. Sır sırlı gece konusunda, okey. Vala. Al o karay. O karay. Kullas, iyi diye akele. Doğrusu İçkara kısımlarına enerji iken onunla çıkan 15 şekli de bitti kurayın ha akili aksını kaçırırken kolatı buluyoruz size enerji iken zangileme şekilde kırma şekilde inşallah 20 ilgine garantisi var daha haklısı kança kança 20 il garantisi var oho 20 bana yine bir kurs atsanızdan böyle verirdim bana 5 şekli de o şu enerji iken koygamız yüzde şok onu bana içkere uzun bir yarı 20 santimetre tumbalar bilan bir 30 santimetr ichkada turadi. 30 santimetr ichkada kirib, bunisini ham shumka qilinganmi aka? Yo'q, u o'zi shumkadakka chiqadi. Darvozani mana nalishniklari ham kvadratga hisoblaymiz-ku. Kvadratga nima uchun hisoblanadi deyshirganmiz, darvozaga ishlagan metal ishlaydi. Ana darvozani 3 kunda bitadigan bo'lsa, bu nalishnigini o'zinga ham 2 kun mehnat qilinadi-da. Ashini hisobiga kvadratga kirgizamiz. Xo'p, bu darvozamizni optional ishniklar bilan hisobda aytib qo'ya qolay kvadratin. 480 ga iniga. Balandligi 420 bo'lgan. O'shan darvozaning uzuni razmiri hop iniga 340, balandligi 360 bo'lgan. Ichkariga 20 santimetr, tepaga 40, bu yog'i ham mana 20 santimetrdan 40 santimetr ichkari kirgan. Mana bu yog'i ham 40 santimetr bo'lgan. Talabga qarab turib 35, 40, 50 qilib beraveramiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, razmirga qarab tur. Shu darvozalarni narxi necha pullardan boshlanadi? Bu darvozamiz hozir mana shu holatda, mana ko'rishingiz mumkin. 1 million 400 ming so'mdan 2 qavatli variant. Hozir bu 2 qavatli variant. Xo'p, 2 qavat 1 million 400 ming so'mdan o'zimizni mana shu Andijonga o'rnaydi, xudo xohlasa. Bugun yuklaymiz buni ham. Egalar rosa intizor bo'lib kutib turibdilar. Bugun yuklaymiz, xudo xohlasa. 420 ga 480 bo'lgan darvozamiz 20 kvadratdan ozgina nari beri bo'ladi.
28 milyon 300 milyon so'm atrofida bo'lgan. 28 milyon 28 milyon 300 milyon. Endi buni narxi nimaga qimmatlab ketdi deyishadigan bo'lsa, razmir kattaligini hisobga, razmir kichikroq 3 ga 3.5 bir aynaqa bo'ladigan bo'lsa, summa kichiklashadi. Endi bu kattaligini hisobga katta summa bo'ladi. To'ppa-to'p. Endi buni yonida byudjetni varianti ham turibdi. Ha, bir tevesini o'zidan olishniki bor. Xo'p. Bu ham 2 qavatli variantda. İniga 4 metr. Tevas nalishligi bilan birgalikda 380. 380. 380. Buni kvadratchi, okey? Bir xil kvadrat metr. 1 million 400 ming so'mda 2 qavatli. Puli bir xil. Puli bir xil. Taxiya bo'lganini hisobiga arzonlamaydimi bu? Taxiyasi yo'q-ku mana tumbalari. Ajal tumbasi bo'lmaganiga arzonlaydi, bir anaqasi yo'q. Nimaki, material o'sha ishlar. Xullas, tumbasini ham qo'yib beraveras shuni. Tumbasini ham qo'yib beraveramiz, o'sha 1 million 400 ming so'mdan narxida ketaveradi. 1 million 400 mingdan ketaveradi. Xohlasa yana bitta eng zo'r joyi bor. Juda telefon ko'p qilishadi, tayyor darvoza bormi deyishadi. Bu darvozamiz Surxondaryoda, Jarqo'rg'onga zakaz bo'lgan. Ozgina pullar muammo bo'lib turib tushib yerda. Aka aytdilarki, agarda razmir chiqib qolsa sotib yuboring, menga biror oylaki boshqa yasab berasiz dedilar. O'rniga razmir iniga 4 metr, balandligi 380. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, razmir tushadigan bo'lsa, telefon qilsa sirazo bir o'rnatib beramiz. Kutishmaydi. Kutishmaydi. Eng qizig'i kelib kutmaysizlar. Haligi negativlar paydo bo'lmaydi. Sira-sirasi orqasini ko'rsatib ketamiz. Mana bu 2 qavatli variant orqasi. Orqasini ham chiroyli qilib ishlab qo'yiladi. Aha. Devo kraska, oldi orqasi bir xilda kraska. Oldi orqasi bir xilda. Ha, tumbalari devolga yopishganda bu holatda bo'ladi, akalar. Xo'p, bunisini ham orqasi akalar ko'rayotganingizdek chotki ideal. Inshaalloh muammosi yo'q. O'tgan videolarda ko'rsatganmiz ochilib yopilishidan. Ochilib yopilishlar yengil, xudo xohlasa. Hozir ham ko'rsatsa bo'ladi, lekin akalar katta darvoza zo'rg'a tikilab olindi bu narsani. Xo'p, xullas Devo kraska avtomobilni lak, grunt topkalar bizatini sepilgan. Lislarimiz o'sha 1.8li lis. Ikkita stoykasi oyog'i tagi rossiyski 12li shvellar bo'ladi. Profillarim 8 qator, 6 qator. Buniki ham, buniki ham. Qora stamlar, profillar ham, lislar ham hammasi xudo xohlasa ishlash kerak bo'lgan material ishlagan ortig'i bilan. Ortig'i bilan ishlagan. Bu yerda endi e'tibor. Bu kichkina eshigimiz o chekkada. Buni ham bunda ko'rib qo'ysa pechatlidan chiqazganmiz. Kimga kichikroq razmir kerak bo'lsa ham, haligi orqa hovliga kichikroq bo'lsa ham qilib bera beramiz. Keyin mana bu hozir pechatli, yangi toshligiga chiqqan. Mana shu fasondan. Bo'ldi. Darvozaning fasoni mana shundan. Prosta mana kichkina eshikka qilib berildi. Savodxonaga bu darvozadan menimcha juda ham ko'p zakaz olasizlar. Zakaz hozir bo'litganlari ham bor, daftarga yozilganlari ham bor, hali boshlanmaganlari ham. O'tgan videoda akam chiqdilar-ku videoga. Xudo xolasa o'zi o'shandan keyin o'z zakazlar ham juda seyroq. Xo'p, bu Dubay fasonmidi, o'ke? Ha, Dubayski haytek. Dubayski haytek. Bu darvozamiz 2 qavatli. Yaqinroqdan ko'rsatasiz, xon, dog' yo'qmi degan insonlar mana. Umuman xudo xolasangiz, tik-tik bir anaqasi yo'q. Mana shu joylar 6 sm shunka bo'lgan. 6 sm. Mana joylar 4 sm. Yaltiroq turganlar nerjev aka. Nerjev akaning 20 yil garantiyasi bor. Endi ko'p tilov kraskadan ham chiqazishyapti buni. Kraskadan qilib, hali qoraga, nikelga qilib chiqazishyapti, lekin bir-bir nerjev akaning vidini bermaydi-da. Bizga telefon qilishadi-da, klientlar endi ko'p bo'ladi. Pulini arzonroq qilib chiqarish iloji yo'qmi deyishadi. O'qib bitta ikkitalar bilan sal topishdik ham, endi iloji yo'q. Nimaga desangiz, mana narsani biz 1 million 500 ming so'm chiqazitganmiz kvadrat metr. 1 million 200 mingdan ham qilib beramiz deyapti deyishyapti. O'sha narsani olib kelib, bir solishtirib ko'rsa bilishadi farqini. Shunchaki taqqoslab ko'rsa bo'ldi. Taqqoslab ko'rsa bo'ldi. Biz birov pishini yomonlamoqchi emasmiz. 1.8lis oldi yo orqasi. Pilisovoyda. Lekin o'sha 1.8 deyveraylik. Ko'pchilik mana oldini bukkanda hech nima bo'lmaydi deydi, 1.5 qo'yadi. Orqaga 1.3 yopadi, narxini arzon qilib qo'yadi. U narsa bizga to'g'risi bo'lmaydi. Qarabsizki, sizdan arzonroq bo'ladi, lekin arzon bo'ladi. Endi hozir odamlar ham juda ahmoq emas, o'zi tushunib qolishdi. Sifat hamma tomonlama materialga bog'liqligini. Mana. Qarang, umuman davosh yo'q. Umuman jim. Xullas, tip ko'rsa ham bo'laveradi, egalarni qo'yinglar, ranjib qoladi. Okay. 2 yil emas, 5 yil emas, 10 yil emas, 20 yil garantiya. Xudo xohlasa, ishlatgan materiallarimiz hamma zo'rlardan.
kraskasiga eng kam 3 yil garantiya beramiz. Ko'chmasligiga. Ha, endi 20 yil u garantiya berishlar 10 yil, 20 yil asli to'g'ri kelmaydigan narsa. Nimaga desangiz, o'zi ertaga bormizmi, yo'qmizmi hech kim bilmaydi. Darvozamiz xo'p, razmirga kelsa, kalitga zaddan ne bo'lgan o'ng tomonda. Iniga 5 metr, balandligi 4 metr bo'lgan. Buxoroga Olotga zakaz. Buxoro 4 metr 5 metr 20 kvadrat bo'ladi. Kvadrat metr 1 million 500 ming so'mdan. 30 million so'mga dagovor bo'lgan. 30 million 30 millionga bir o'rnaydi, xudo xohlasa. O'zbekiston istalgan joydan bo'lsa 1 million 500 ming so'm. Narx o'zgarmaydi. Narx o'zgarmaydi. Xo'p, endi o'zimiz o'sha Shohona Namangan, Afason Namangan darvozamiz. Bundan ham zakaz tushibdi yana, ey, qarang sizlar. Xo'p, bu safargi videoda Surxondaryo ozgina ilg'or. Sevizmi? Surxondaryoga bu ham. Surxondaryo, akalar. Bu ham 2 qavatli variantda. Iniga 3 yillik, balandligi 3 metr. Tebes hovalining skvaznoylari bor. Xo'p. Nalishniklar bilan birgalikda, xo'p, ichkariga 15 sm kirgan, bu yoq 35 sm. Buni ham bir ko'rsatib qo'ysangiz, ichkarida P shaklida nerjevka bo'lgan. U birinchi ko'rsatgan darvozamiz bor-ku, P shaklida nerjevka. Mana shuni ko'rib turib havas qilgan ekanlar. Fasonlarga yoqqan hisobga ana shunday qilsa bo'ladimi dedilar. Zakazga qarab qilib beraveramiz. Iloji yo'q narsaning o'zi yo'q. Kvadratni nech bilan oldingiz, o'k? Kvadrat metr 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'mdan. Buni ham o'sha listlar 1.8 stoykasi tagi shvellar, 10lik shvellar bo'ladi buniki. Ramkalar 8ga to'r. 8ga to'r. Nerjevkalarimiz mana hozir bu yerda ham nerjevka ishlagan. Bu ham o'sha 0.8 nerjevka qalinida. Kvadrat metr 1 million 300 ming so'mdan. Razmirga qarab tur, summa chiqaveradi. Hozir bu 20 million 500 ming so'mga dagovor bo'lgan. 20 million. Nalishniklar bilan birgalikda 4 yillikki ini. Balandligi 3 yillik 5 bo'lgan razmirda. Nalishniki bilan. Agar bez nalishnik qilib ber deyishadigan bo'lsa, qilib beraveramiz. Razmir kichkina bo'ladi. Nalishnikini o'zini shuni chiqarib tashlasangiz ham 3 yillikka 3 metr bo'ladi, 10.5 kvadrat. Summada hop 13 million 650 ming so'm pul bo'ladi. Tayyor bo'lishi bez nalishnik. Nalishniki bilan 20 million 500 ming so'm. 6 million ransa qiladi. Shuni ham hisob qilib bo'lsa yaxshi bo'ladi. Xo'p, navbatdagi darvoza akalar ko'rishingiz mumkin. Juda ham katta. Nechigini cho'qiy bu? Bu darvozamiz iniga 602 bo'lgan. Nalishniki bilan. Balandligi 425 bo'lgan. Qayerga o'rnaydi o'ka bu? Endi bu so'z isbotni boshlatdik. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston deb Qirg'izistonga. Qirg'iziston O'shga Stalin degan joyi bor ekan o'sha. Hoppali. Aeroport yo'liga. Qirg'izistonga mana shunday katta darvoza zakaz tushgan. Akamiz ham telefon qildilar-da birinchi. Iloji bormi dedilar. Aka iloji yo'q narsani o'zi yopdim. Rasxoti bor dedim, tamojnini ozgina dedim. Kargo qilib olib o'tiladi dedim. Desam u yog'ini dedilar, siz neturarkagacha kelib bersangiz, men u yog'iga olib o'tib ketaman o'zim dedilar. Dagovor qilganmiz. Rasxodlarni qilaman dedilar, olib chiqib o'rnatib beramiz xudo xolasa. Darvozamiz ham bu ham 2 qavatli bo'lgan. 2 qavatda ham o'zi xudo xohlasa. Jim. Buni ham o'sha profillar 8 ga to'r. 3 tadan oshiq-moshiq bo'lgan. Xullas, bu endi katta mashinalar ham kirib chiqaveradi-da, o'sha. 3 tadan oshiq-moshiq ham pechimnilik bo'lgan ustida. Yengil ochilyapti. Katta mashinalar ham o'tirjam sig'adi bunga. Razmir ratdik, bu 3 ta tummali bo'lgan. Razmirlar kichikroq bo'ladi, bo'lsa mana o'rtadagi tummani olib tashlansa, kalitga zaddan ne bo'laveradi? 4 metr, 4.20 razmirlar. Bu hozir ash nalishniklar bilan birgalikda 602. 6 metr 2 sm. Balandligi 4.25 bo'lgan. Bu darvozamiz ham kvadrat metr 1 million 400 ming so'mda. O'sha Qirg'izistonni o'sha neturarkagacha, mana nasagacha olib berib beramiz. O'sha kvadrat metr 1 million 400 mingdan 36 millionga bo'lgan dagovor. 36 million. 36 million. Endi shunaqa katta summalarni asl atkim kelmaydi. Summani katta atsam qimmat ekan deyishyapti. Darvozani ham mana oldida men turibman, mana bo'yim 1.70. Darvoza qanday turibdi o'zi? Shuni ham hisob qilib bo'lsa yaxshi bo'ladi-da. Shunisiga lakva so'rasa, solishtirsam zo'r bo'ldi. Xo'p, bu katta razmerli, kichkina razmerlari ham bor, akalar. Mana bu yerda yana shunda Samarqand fason. Tikila olmadik, to'g'risi. Buni ham razmeri 6 metr oshiq bo'lgan, iniga balandligi 4 metr oshiq. Xo'p, buni ozgina o'zgartirish kiritganmiz.
Samarqand fasonga o'zgartirish kiritildi. Ozgina o'zgartirish kiritib. Samarqandliklar bilib qolmasin-da, aka. Shundan qilib bering deb turib olishadi. Nerjevik ham? Nerjevik aka. Buni ham razmari o'zi 6-20 bo'la nalishniklar bilan. To'g'risi hammasi og'ir darvoza bo'lib ketganini hisobga tikila olmadi. Agar bu darvozani kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, tayyor holati. Chetlarida ham, tevasida ham nalishniklarda ham nerjevikasi bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsa, videolarni tashab beramiz o'rniga holatin. Narxi bir xil aka. Yo, narxida farqi bor. Nimasida farqi bor? Bu hozir mana 3 qavatli bo'lgan mana umuman hozir. Bu 3 qavatlik nerjevika ishlaganini hisobiga, chetlarda nerjevikasi bor. 3 qavatligi 1 million 600 ming so'mdan bo'lardi. Nerjevikani hisobiga 1 million 700 mingga aylanadi. Shunda 3 qavatlikni orqasi orqasi tekis bo'lgan. Mana bunaqangi holatda tekis bo'lgan. Hozir uni orqasini ham ko'rsatamiz bir anaqada. Kalitka atdanni o'rtada tumbasi bor, 3 ta tumbali bo'lgan bu ham. Mana nerjevikasi ham ancha o'ziga vid berib turadi, ko'rishingiz mumkin. Yo, yomon chiqibdi o'ke, lekin ana o'rtalarga ham solasizmi shunda nerjevikani hammasiga? Nerjevika o'zi mana shuni o'zida bor. Xo'p, shuni o'zida bor. Chiti nalishnida bor. Mana chekkasiga ham solsa bo'lmaydimi deyman, soqqan bu yo'g'iga. Bu yog'iga mi? Ko'payib ketadi-da unda. Mana narsa ham hozir ozligida chiroyli turadi. Ko'paytirib olsangiz bachkanalashib ketadi-da. Ha, ko'rgan bo'lsangiz hali high-tech fason bor-ku, yaltiroq. U sekin tushib boryapti u. Ko'payib ketganini hisobiga-da. O'shani hisobiga o'sha yilgi mediga tegmaydigan qilib qilganmiz. Juda ham zo'r. O'z chetidagi nalishniklar bilan vaqti boshqa narsa bu. Aytayapman, aloqaga chiqsa rasm video qilib tashlab beramiz. Mana yana bitta yangilik 2024 ga. Qarayli, 3 qavatlimi o'ka bu ham? 2 qavatli. 2 qavatli. Bizda xudo xohlasa 2 qavatli darvoza ham 3 qavatli xizmatini ham qila beradi, vidini ham bera beradi. Vidini ham bera beradi. Mana ko'ryapsiz o'zi, tovushlari umuman yo'q. Bu darvozamiz ham o'zimizga, Farg'onaga. Marsh darvozamiz ham ushlab turibmiz, yangilik bo'lganini hisobiga. Akamizga ham aytdik, ozgina sabr qilib turing, endi video qilib chiqazaylik, bir yangilik bo'ladi. Pianina fazonga endi chutirlis qoplaganamizda bu. Chutirlis mana gullari qo'shimcha bo'ldi. Razmirimiz 390 ga 415 bo'lgan. Ishkaladan kichkina eshik ko'rsatdik-ku. Ashim bilan ikkitasi. Xo'p, buni kvadrat metr 1 million 200 ming so'mdan bo'ldi. Договор ham 1 million 200 ming so'mdan qilganmiz, 1 million 200 ming so'mdan kichkina eshigi bilan birgalikda 20 million so'mga договор bo'lgan. 20 million so'm. 20 million so'm. Razmirga qarab qilib beraveramiz. Razmirlar kichikroq bo'lsa kichikroq, kattaroq bo'lsa kattaroq qilib beraveramiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, narxi o'zgarmaydi. Xo'p, bu qayerga o'rnaydi aka? Bu xudo xohla Surxondaryo Termizga. Bu ham o'zgacha narsa chiqqan. Termiz. Lekin o'zgacha narsa. Bo'shqacha chiqibdi aka, bor-ku mana shu darvoza. Xo'p, bu ham 3 qavatli bo'lgan. 3 qavat deganda mana lazerli joyda. Birinchisi, ikkinchi qavat 1.8, orqada yana bir 1.8 lilis bo'lgan, 3 qavat. Hop, bu ham nalishniklar bilan birgalikda iniga 3.65 bo'lgan. Hop. Balandligiga 3.25 bo'lgan darvoza. Surxondaryo Termizga. Hop, buni portichkasi ham bor. 4 ta kichkina-kichkina portichka bilan birgalikda 21 millionga договор bo'lgan. Shunda kvadratni nechta bilan? 1 million 600 ming so'mda kvadrat metri. 1 million 600 ming so'mlik bo'lgan farqi mana. Oppale. Orqalarda mana bezak uchun vibralarni beramiz. Zo'r. Juda ham ideal chiqqan ekan, ko'rayotgan. Mana darvozaning eshigini ochsangiz-da mana hozir shu holatga. Xohlasangiz bir ochib ko'rishimiz mumkin, sepishkaga o'xshaydi. Bir totib ko'ringa, tortib. Qarang. Oppale, gap yo'q. Ashi Surxondaryoda tashqariga ochiladi-da eshik. Zamoglarni joyida qo'yib beramiz. Surxondaryoda ko'pincha tashqariga ochiladi. 98% tashqariga ochiladi. Bir 2% ichkariga ochilmasa. Zo'r. Xullas. Bu darvozalarimiz bu yoqda bulitgan jarayonlar. O'zi bir 90%ginasi ashi Samarqand fason bo'lib ketdi. Yangiliklarni chiqazyotimiz-da, bunisini bundan qilib qo'shib beryapmiz. Klientlarning talabi ham endi shundan bo'lyapti. Mana bu ham o'sha Samarqand fason boshqacharoq. Samarqand fason. Materiallari o'sha, stoyka, taglar shvedlar, profilar 8 ga 4, kraskalar devo kraska, avtomobilni lak 1.8 lis. Hammasi xudo xolasi ishlash kerak bo'lgan material ortig'i bilan ishlagan. 3 qavat bo'lganini hisobiga, a? Juda vid bergan, o'ke, lekin. 2 qavatda ham vidni chiroyli beradi. Prosta mana orqasidagi mana tekizlisi bo'lmaydi.
oldu kurunuş halatta böyle. Prosto bana orkadaki liste bu madde oradaki stikle vardı bana şumkası. İki kavatta ya bana pencereler böyle değil mi? İki kavatta böyle de ha böyle. İki kavatta ya böyle. Prosto orkadaki tek kız liste bu madde. Orkada tek kız bu madde. Orka özü birinci korsatık ki içkede kırıp duruyordu. Aşını sınırın böyle. Lekin iki kavatı ya orkası cüde çıralı kurunu. Vid birip duruyordu. Bunga karaganda asıl iki kavatam zor duruyordu. İki kavatam zor. Mana bu yerde mana o'sha Samar qafasonni eshigi. 2 qavatligini 1 million 400 dedingizmi? Ha, 1 million 400 mingsan mana 2 qavatli. Bu yerda bulitgan jarayon mana high tech. Xo'p, Dubai high tech. Dilalarni yigdirgan tashab qo'yganmiz. Bu yerda mana yana Samar qafason bor. Mana bu yerda o'zi mana Namangan qafason qilitganmiz. Xullas zakaz. Bundan ham bor. Sizni okey, o'rgan sari protsedura o'zini qo'yapti lekin obunatlar xabar bo'lmasin bir pechatni ham urtiringlar. Pechatlik qiling deyapsiz, lekin talab bizda faqat shu zakazni darvozada qilyapti. Xullas, akalar, klientlarning talabiga qarab turib qilaveramiz. Qo'ng'iroq qilsa zakazlik ham uraverasin. Ha, zakaz. Mana bu yerda mana pechatli darvoza ham mana. Jayindan ana qilib yormaydi. Yo'q, kuchayib ketib turdi deymanmi? Faqat anaqa qo'l mehnati endi klient talabi. Mana bu yerda mana 6 metr oshig'i bor, mana tikila olmadik buni. Voy, 6 metr oshiq? 6.40 bo'ladi. Nalishniklar bilan. Nalishniklar taxlab qo'yilgan, u salapalla o'rab qo'yganmiz. Mana bu yerda mana pechatli darvoza. Mana o'zi ya'ni Samarqand darvozasining tevasi bu. Mana bu yerda yana tayyor bo'l, mana krasochik. Hamma joy Samarqand fason. Samarqand fason bo'lib ketdi. Bu Qashqadaryoga. Qashqadaryo Yakkabog'ga. Xullas, akalar. Ey, xalq nima qilyapti? O'shani qilish kerak, akalar. Sizlar trenddan qolmaysiz. Mana bu yerda yana mana krasochik Samarqand fason. Voy, bu endi Farg'onaga. Farg'ona. Farg'ona. Marvani high-tech darvozamiz orqasi mana Dubai high-tech. Orqasi mana tekis holatda zo'r chiqadi. Mana orqasi ham 1.8lik list deganmiz. Mana bu yerdan ko'rsatib qo'ysangiz qalinligini, list o'rtini ham. Mana. Ko'rsatib qo'ying mana. Orqasiga ham mana qalinlik ishlatgan mana. Вообще mana qisi. Xo'p, bu yerda taxiyasini o'rab qo'ygan qismi. Ha, nalishnikni o'rab qo'yganmiz. İndi bu qayerga o'ke bu? Bu Surxondaryoga. Hozir aytdim-ku, 6 metr o'shiq tikila olmadik. Xuddi ajdar bo'ldi. Buni ham rangi o'zgacha chiqqan. Lekin boshqacha chiqdi, akalar, ishoninglar bor, boshqacha chiqqan. 3 qavatligimi, 2 qavatligimi? 3 qavatlik. 3 qavatlik, akalar. Buni mana listlari ham boshqacha san bo'lgan. Yomon. O'zi 2 qavatdan ko'ra 3 qavat ko'proq zakasam. Zakasam ko'p. Endi sifat ham shunga yarashadi, do'stlar. Xullas, mana orqa taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Orqasi ham o'ta baquvat chiqqan. Hali bu yerda prostoy narsani o'zini ishlatilmagan, okey? Yo'q, xudo xolasa, o'sha aytamizki, zakaz berishdan maqsad zakazni ish qildiraman deyishda. Ashini hisobiga hamma narsa zo'r ishlagan. O'sh darvozani egalari iltimos qiluvdilar, ashini aytib o'tib ketaylik, kim ko'rinishini. Esdan ozgina ko'tarilib qo'yib, o'sha Nerjevaga qo'yganimizda. Xo'p. Yangilik qilganimiz. Mana bu yerda mana nalishniklar qarang, o'rab qo'yganmiz. Voy, bitta furada yuk bor ekanda, okey. Dog'lash yuklash boshlandi. Endi sizga o'sha bir hafta o'n oldin ham telefon qildim-ku, endi yangiliklarni ushlab turmas yana bo'lmaydi. Mana mana shu darvozamiz. Ko'pincha mana gullarga tillarang beradik-ku, stannoy berganmiz. Akamiz Buxorodan shu yerga kelib zakaz berib ketganlar-da buni. Seriozmi? Seriozniga? Namanganga kelib zakaz berib ketdilar. Xohlasa nomerlarini beraman. Xo'p, aka nomerlarni beraman, telefon qilib so'rashaveradi ham. Sexga boribsiz, qanday holat ekan deb, ishlab chiqarishlar deb so'rashaveradi ham. Uni hech qanaqa muammo joyi yo'q, o'rnagan joylarning nomerini beraman, telefon nomerini. Kelganga yarasha bir skitka qilib berdingizmi? Skitkani chiroyli qilib berganman. Akamiz o'zlari biladilar. Gapi o'ke. Buxoro Qorako'lga o'rnaydi. Sodiq akaga, qassobga. Sodiq aka qassob. Sodiq aka qassob. Gapi. Qo'yi ham chiroyli qilib, mana Samarqand fasonga mos qilib turib, uch etaj qilib tiklagan ekan o'zi. Gap yo'q. Aka, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Shunchalik ishonib Namanganga kelib, mana zakaz berib kelibsiz. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Kamitarida qasibman desangiz, aka, biz taniymiz inshaalloh. Xullas, menimcha sizlarga darvozalar ma'qul keldi shikillik. Akalar, bu yerda ko'rsatilmay qolganlari bo'ldi. Inshaalloh, bitishi bilan yana sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Uverni 100% ustalik aloqaga chiqaverasizlar. Namangandagi eng ishonchli ustalardan biri shu bo'ladi. Tiklanmagan darvozalarimiz
tiklanmagan darvozalarimiz kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsa, tiklangan holatlarni tashlab beramiz, o'rnagan holatini. O'zi bugundan boshlaymiz, yuklashib bog'lasiz.